Mana, akalar, kecha qo'yilgan, Matizga qo'yilgan сиденье mizni kunduzi bitta обзор ini qilib beraman sizlarga. Matiz haydaydigan akalarimiz bitta ko'rsanglar bo'ladi. Maza qilasizlar, xudo xohlasa, qaranglar. Shunaqa komfort. Birinchi o'rinda buni komforti, yumshoqligi. Ertalabdan kechgacha yursangiz ham charchatmaydigan сиденье lardan bittasi. Sovutadi. Yozgi kunida juda ham zo'r narsa, sovutadi, isitadi. Bu yoqga bemalol baram tushadi. Ko'rasizlar, katta joy qo'ygan. Hamma narsasi электронный, yangi сиденье. Orqalaridan ko'rsanglar bo'ladi. Orqaga faqat o'zini сиденье siga xuddi shunaqa кожа dan подбор qilib, как заводской qilib tiktirib, chiroyli qilib berganmiz. Xudo xohlasa. Matiz haydaydigan akalarimiz kelaverasizlar. Bitta Matizga emas, Sparkka ham, yaqinda Damazga ham qo'yganmiz xuddi shundan, ko'rgan bo'lsanglar, to'rttasini qo'yganmiz. Matizga, Sparkka, Nexialarga juda ham bo'ladi bizga. Qaranglar. Mana shu salon shunaqa приятный chiqqan, akalar, ishoninglar, nima deydi, Li 9 saloni bo'lgan. Bu yog'iga aytyapman, ani 10 ming, 20 ming dollarga mashina olasan turib ham, aka, arzimagan pul bilan saloningizni ощущения sini shunaqa 10 ming, 20 minglik salon qilib olsangiz bo'ladi. Bu narsa o'zi qo'lingizda, faqat kelishingiz kerak, tanlashingiz kerak. Donasi 255 dollardan qilib qo'yganmiz, chegirmada. 4 dona qolgan. Ulgurib qolinglar.